Internetda ko'zinglar tushgan bo'lsa kerak, 3 minglik vaflini ichidan pul va har xil sovg'a mukofotlar chiqayotgan ekan. Nima deb o'ylaysizlar, mani vafliyimdan 100 dollar chiqdimi, yo'qmi? Videoni oxirida ko'rishinglar mumkin. Shoshib pishib vaflilarni ochishni boshladim. Birinchi vafli mani xafa qilib, hech qanaqa sovg'a ham, pul ham chiqmadi. Keyingi vaflini ochgandim, uni ichidan 5000 so'm pul mukofoti chiqdi. Shunaqa qilib keyin o'zim ham qiziqib ketdim. Keyingi vaflilarni tezlik bilan ochishni boshladim. Keyingi vaflidan ham hech qanaqa pul ham, sovg'a ham chiqmadi. Undan keyingi vaflini ochsam 20 ming so'm pul chiqdi. Shunaqa qilib o'zimiz hammamiz qiziqib ketdik. Katta qizim oyim omadliroqman, man ham ochib ko'ray deb ochib ko'rgan edi. Unikidan 10 ming so'm chiqdi. Kichkina qizimdan hech qanaqa pul ham, sovg'a ham chiqmadi. Shunaqa qilib qanaqa qilib qiziqib vaflilarni ochib tashlaganimizni bilmay qoldik. Aytgancha, videoni boshida 100 dollar esa xo'jayinim bilan спор o'ynagandik. Pul chiqmaydi, pul chiqsa senga 100 dollar beraman degandilar. Ko'rib turibsizlarki, vaflilardan rostdan ham pul chiqdi. Men 100 dollarni yutib oldim. Albatta sizlar ham shu vaflidan xarid qilib, o'zinglarni omadinglarni sinab ko'ringlar. Rostdan ham vaflidan shunaqa sovg'alar chiqayotgan ekan. Qani, kim omadli ekan? Albatta sinab ko'ringlar.